Video muz g'ijduvon kanalga obuna bo'ling, videolarimiz yoqsa like bosing. Biz boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, Video muz g'ijduvon kanalining ashaddiy muxlislari, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangining qiziquvchilari. Bugun sizlar bilan yana men, Sherbek Gigamov. Do'stlar, bugungi videomiz mana Qulupnay ko'chati bor edi bizaga. Do'stlar, bu Qulupnay ko'chatimiz Qara Shahzoda degan Qulupnay o'sha navidan ekan. Nav deydimi, buni turi deydimi, nima deydi? Xo'sh, nom shunaqa Qara Shahzoda deb nomlanar ekan. Bu 4 yil hosil berar ekan. Qishda ham joyini issiq qilib saqlab bilsangiz, qishda ham hosil beradi, 12 oy hosil beraveradi. 4 yilgacha shu bitta ko'chat 4 yilgacha hosil berib boradi. Umri 4 yillik. Bu 4 yil ichiga xuddi ajirg'day o'zi ko'payib, o'zi o'sib ko'payib ketaveradi. Shox chiqarib, shox yana yerga suqilib, yana bu yoqdan yangi tana chiqarib, shox chiqarib, shunday ko'payib ketaverar ekan. Shunday bir yaxshi ajoyib sortidan ekan. Xo'sh, buni biz olib keldik. Mana ekib ko'rgandik. Xalodni karnikka bir gullamoqchi bo'ldi, shturishga qaytib yaxladi. Oddiy qumga, yerga ekilgan, o'zimizda yerga. Ham havo sovuq, parnik chaqilgan, baribir shu hozircha qurimabdi, barglari qurigani, ildizi qurimay, yana yangi barg chiqarib, yana qurib qolib, shunday bo'libdi yerdi kuchsizligidan. Yer uxlaganligining sababidan shunday bo'libdi hozir. Mana 3ta tuvakka, 3ta nexolchasini olib, 3ta ko'chatini olib, biogomus ketirib, tuvakka biogomus solib, mana shu gul tuvaklarga tajriba qilib ko'raman. Mana yoniga qirqib qo'yilgan mana bu barglar ekkan vaqti mana shunday holatga edi. Mana shu o'zi qolgan vaqtimiz kelgan barg'i mana shu turib qurib qolgandi. Mana 3 kunning ichiga, 3 kunmi, 4 kun bo'ldimi? 3 kun yo 4 kun bo'ldi, shu 3 kun 4 kunning ichiga mana shu barglarni qirqib tashladim, yangi ana shunday barg chiqarib mana ko'rib turibsizlar. Mana shu holatga keldi. Mana gulladi. Mana bera bitta, mana beridan yana bitta, ikkita gul chiqordan shu guli. Mana shu ikkita guli, mana shu gullari shunday ochilib, meva tugadi ana shu guldan. Mana bu bitta birinchi gul, mana pastida yana bitta mana gul chiqorgan. Ikkita gul chiqarib o'tiribdi. 4 kunda gullab, shu mana tana chiqarib, tanasidan gul chiqarib, gullab hosil solay deb o'tiribdi. Nasib bo'lsa buni yana o'sish jarayonlarini, rivojlanish jarayonlarini videorolik qilib tayyorlab qo'yaman. Buni ko'rsatishimdan sizlarga maqsad biogomusni kuchini ko'rsatmoqchi edim. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Xayr, sog' salomat bo'ling. Videolarimizga like bosing, kanalga obuna bo'ling.